yaqindagina desam ham bo'ladi. Endi 6 oy bo'lyapti o'zi. Fevral mart oyidan boshlab kirib keldim. Kirib kelgan kunimda 27-yanvarda hech qachon esimdan chiqarmayman. Ustozim mana Vaydilajon Abdullayev bilan uchrashganman. Ustozim Xoliq bilan uchrashganman. Ustozim Xoliqov menga shu kuni keling, mana shu kishi keladilar, siz bir o'sha kishi bilan suhbatlashing degan. O'shanga men borganman, ixlos qilib unga singlim mana Dildora Kenjayeva 1 yil davomida menga olib boring, shu kompaniya, qo'y kompaniyaga kerak emas. Men 45 yil ishladim, bironta kompaniyada ishlamaganman deganman. Lekin taqdir taqozosi bilan o'z bittagina o'g'lim bor. O'g'lim ichki ishlarga ishlayman deb shu analiz topshirganda gepatit B aniqlanib qoldi. Doktorlarni bilasizlar, juda bir giperdiagnostika bo'ladi. Men juda shokka tushib qolganman. Shu o'zimda endi biz doktormiz, hammamiz epistansga borganmiz. Epistansda 1,5 yil davolandi. 1,5 yil o'sha antivirusli preparatlar va boshqalarni xuddi aytganday qilib reja asosida davoladim. O'g'limni hammasini nima qilib aytganlaridek qilib, lekin natija bo'lmadi. Analiz topshiraman, borib xafa bo'lib qaytib kelaman. Analiz topshirishim juda qiyin, o'g'limga qaysar, ukol dori desa qochadi. Keyin menga dedi, aya dedi, shu ukol qilmaydigan davolang dedi. Men ukol olmayman, yomon ko'raman deb menga nima qiladi, qaysarlik qiladi. Men bo'lsa xafa bo'laman, uni oxiri nima bo'ladi deb o'ylayman. Shu bilan shu kompaniyaga borib qoldim, singlimda aytgani bilan. Keyin bu kishilardan mahsulot oldim. Mahsulotni olib, mahsulotni endi fevraldan boshlagan bo'lsak, 3 oy davomida ichirdim. 3 oy davomida ichirdim. O'shanda ham men o'zimcha shifokor sifatida aytaman, o'g'lim tartibli ravishda rioya qilmadi. 60% rioya qildi, chunki uni parhezi, o'rtoqlari bor, yurishlari bor, ichishlari hammasi. Mana bu gazli nimalar, kola nimalar juda keskin kamaytirdi-yu, lekin borib yurish, boyagidek ovqatlanish ko'chalarda degan gaplar bo'ldi. Lekin nazorat, dori-darmon, o'tlardan o'zim nazorat qildim kecha kunduz. Keyin 4 oydan keyin men aytdim, Vaydilajon endi analiz topshirib ko'raylik desak, opa yo'q, yana ozroqgina shoshmang, yana biror narsa ichiring deb parashoklarni, detokslarni berdilar, artishoklarni berdilar. Ularni ham ichirdik, lekin tugatmaslik o'zim shoshqaloq qilib analiz topshirtirdim. Qiziqdim, natija nima bo'ladi. 1,5 yilda olmagan natijamni men 4 oyda olganman. 4 oyda yig'laganman. O'zimga analizlar 5 barobarga kamaygan virus. 5 barobar. Men kutmagan edim. Keyin yana davom ettirdik. Hozir 2-3 bosqichda ichyapti o'g'lim, Xudoga shukr. Silver Max faqat 1 marta oldi. Zulfiya opa, siz juda yaxshi tavsiyalar bergansiz. O'sha hech qachon ko'z oldimdan ketmaydi. Faqat 1 marta oldi, qolganiga ichdi. Silver Max'dan 2-3 marta ichdi. Ham detoks ichyapti, artishok ichyapti, high fiberlar beryapti. Boshqa qo'shimchalarni ustozimiz nima tavsiya qilgan bo'lsa, hammasini ichiryapman. Xudoga shukr. Men u sezmadim, men o'zim sezdim. Yuzlardagi shishlar ketgan, harakatlari yaxshi bo'lgan. To'g'ri, ular kompyuter o'ynaydi, telefon o'ynaydi ko'proq. Lanj bo'ladi, uxlab qolardi. Dadasi bilan ikkilanib, dadasi ham doktor, nega buncha uxlaydi bu? Nima uxlaydi bu? Qo'rqamiz, gepatdan keyin shunaqa bo'ladi, bilamiz o'zimiz. O'sha narsalar yo'qoldi, Xudoga shukr. U sezmadi, biz sezdik. Lekin u ham sezdi, keyin ham sezdi. Harakatchan, charchoqlar ketgan, uyqular normallashgan, asoblari joyiga tushgan. O'zi bering, men qaysini ichishim kerak, qaysini nima qilishim kerak, nima yemaslim kerak degan savollarni beradigan bo'lgan. Allohga ming marta shukrlaring bo'lsin. Mana shu kompaniyaga kelganimda o'g'limda yana nasib bo'lsa virus 0 degan javob kutyapman.